tezlashdi Paxtakor. Hujum taklif etyapti, raqib himoyada kutib olyapti. Sardor zarba berib ko'ryapti. Gol! Sardor Rashidov! Bu futbolchi har qanday vaziyatda mana shunday super gollar ura oladigan va super darajada maosh etadigan futbolchi bo'lib qolaveradi. Sardor Rashidov bugungi o'yinni bezadi. Mana mana boraverdi, tepdi va darvozabon nozgina oldinroqqa chiqib ketganligini payqadi, hammasini to'g'ri bajardi. Super gol, boshqa ta'rif yo'q. Bu Sardor Rashidov. Juda chiroyli gol urdi Sardor Rashidov. Bu golni ko'raveramiz qayta-qayta.